Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll see with the negativity. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardor Bekov YouTube kanalida ajoyib video rolikda ko'rishib turibmiz. Akalar, bugun Toshkentda mehmonimiz China Motors'ga mehmonimiz. Xullas, elektrokarlarni bir nechta variant kelgan narx-navolari polni obzorini ko'rib o'tasizlar. Elektromobillarga ko'plar qiziqish bildirishmoqda. Xullas, ajoyib video rolik bo'ladi. Elektrokarni videoni ko'rishlaringiz mumkin, juda ham chiroyli. Keyin BYD elektrokarimiz ham bor. Ikkalasining salonlari, narx-navosi, xullas hamma-hammasini ko'rasizlar. Ajoyib videorolik, bitta-bitta like bilan podpishka qilib turinglar, bizni kanaldan uzoqlashmanglar. Ajoyib videoroliklar bo'ladi. Boshladik akalar. Obunachilar, elektrokarimizni hozir mana shu akamizdan to'liq ma'lumotlar hamma-hammasini so'rab bilamiz. Xullas videomuz ajoyib bo'ladi. Bitta-bitta like degan narsa bosib qo'yinglar videomizni boshdan. Bir 4000 5000 ta like yig'ilsin-chi mana shu videorolik. Mana shu videorolikni test drive qilib, mana shu elektrokarni test drive qilib, polni obzorini, hamma xarakteristikasini haydab ko'rsam o'zini. 4000 5000 ta like yig'ilsa bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hech bo'lsa aka charchamasdan. 100 metr ketamiz. Xullas shu elektrokar haqida to'liq ma'lumotni aytib o'tiring. Buni hozir to'liq mashinaning nomi xarakteristikasi ketaveraymi bir boshdan akajon? Bo'ldi. Birinchi o'rinda bu budjetli variant mashinamiz. Hozir nalishda tayyor bor. Buni nomi KX3 Pro rusumli elektromobilimiz bu. Bitta zaryadka bilan 400 km yurib beradi. Buni hozirgi tan narxi 30500 bo'lib turibdi. 30500 dollar. 30500 ga olsalar bo'ladi. Xo'p, buni hozir oldi Abisovko nima deydi, faralari haqida juda ham faralari juda chiroyli ishlab chiqarilgan LED galogen faralardan tashkil topgan. Yaxshilik ko'rsatsangiz bo'ladi. Uzoqdan qaraganda nalishda bor, tayyor turibdi mashina. Olib ketsalar bo'ladi. Oldida e'tibor berib ketaylik. Bu yerda bistre zaryadka joyi bor. Bu tezkor quvvatlash. Ha, bu tezkor quvvatlash. Ochilmadi hozir. Xo'p. Bo'lsa bo'ladi. Endi ichiga bu endi necha soatda 220 da necha soatda zaryadka oladi to'liq polni? 220 voltda uyga qo'yib qo'yadigan bo'lsa 7 soat 8 soatda to'ldirish imkoniyati bor. 100% bo'ladi. 100% bo'ladi. Bemalol keyin zaryadlash joylari nima? 380 da bo'ladimi shunda? 380 da bo'ladi. 380 da necha soatda to'ladi? 380 uyga olib kirasiz. Avtostansiyaga qo'ysangiz tezroq to'lib beradi. Bo'ldi. Mashinaning markasi Hop. Bu ancha budjetli variant mashina. Buni orqa bagajlari knopka bilan ochiladi. Knopkalik variant ha? Ha, ruchni yopamiz. Xo'p, saloniga o'tinglar, shunday ko'rsatib qo'yingizlar. Obunachilar. Qo'ldan kelgancha qisqa-qisqa qilib, hammasini tushirib, ko'rsatib o'taveramiz. Qolishga nima qilaylikchi? Xo'p, salonga to'xtalsak, shu klimat kontrol boshqarish qurilmalari, bu yerda kurs kontrollari bor. Mashina juda yumshoq, o'tirganingizda bir boshqacha atmosferani his qilsangiz bo'ladi. Avtomat korobka turibdi. Avtomat korobka, skorlari ham boshqacha ishlaydi. Sport rejimi ko'rsatilgan bor-a hamma? Sport rejimi bor, ekonom rejimi bor. Bu zavodskoy monitorlik. Zavodskoy o'zini monitori birga qo'shilgan keladi. Bu o'sha budjetli variant mashina, xolis yoqamiz. Mana start stop knopkalari bor. Mana o'sha yoqdik, o'sha mashinani ruli aylanyapti. Mashina yondi o'zi. Bir parkovkada turibdi mashina. Hech qanaqangi ovoz, unaqa narsa umuman yo'q. Ovoz eshitilmaydi. Bu yoqda o'sha balonlarning davleniyasini ham ko'rish imkoniyatlari bor. Mana bu yoqda-da, to'g'ri. Ha. Shu yerda to'liq ko'rsatib. Xullas, to'liq elektron mashina. Mashina elektron. Bular endi zavod Aquaprint. Ha. Zavodskoy Aquaprintlar qo'yilgan. Saloni juda ham zo'r. Saloni kojadan tikilgan. Ya'ni
qimmat ko'chadan qilingan bu. Tikilishlari ham bir boshqacha, chiroyli, komfort. Bu yoqda bezprovodli zaryadkalar joylari bor. Bu yoqda kiyim bu yoqda qo'ysalar bo'ladi. Kabelsiz bo'ladi. Kabelsiz. Xo'p, tepada panorama bor. Panoramani ochsak bo'ladi. Bo'ldi panorama ekanda bu, ha? Oxirgacha panorama, panoramas katta qo'yilgan. Lekin bu panoramani o'zi ochilmaydi. Ha, bu hozir faqat o'zi, ha? Faqat o'zi panorama. BYD'da ochiladi. BYD'da bu tepa ham hozir polni ochiladi. Polni ochiladi. Bunda polni panorama ekanda faqatgina sal farq qilgan, lekin tepa mazza. Tepaga qarab, ha, kechqurun qaydaganda ayniqsa yulduzlarga qarab ketish boshqacha zavq beradi odamga. Kechki sayr deydik, shunaqa. Ha, xuddi shunday. Xo'p, bitta zaryadkada qancha yuradi deydik? Bitta zaryadka bilan 400 km yurib beradi. 400 km yurib beradi. Nalichida bor xudo. Nalichida bor, tayyor turibdi, keladilar. Rangini qanaqa tanlasak bo'ladi? Ranglari hozirda bizda oq rangi bor, keyin delfin ranglari bor. Nalichida, ha? Nalichida bor, tayyor turibdi. Xullas, obunachilar, nomerini shunday qo'yib qo'yamiz. Ekranda China Motors nomerlari shunday turadi. 24 soat. O'zingiz endi kimdir tushunmaydi, kimdir bu haqida ma'lumot so'ray boshladi. Bemalol telefon qilsa bo'ladi. Bemalol telefon qilsa bo'ladi. 7/24 ishlaymiz. Xo'p, bu degani ha, 7 kun 24 soat. Sutka kurgazotda ishlaydi, xullas. Har kuni telefon qilsalar bo'ladi. Endi bu Sardorbek o'z kanalidan ko'rdik desa, skitka degani. Skitka beramiz. 100-200 o'tib berasizlar, xudo xolasi. Xudo xolasi. Qo'xaliklarga, Qashqadaryo, Surxondaryoliklarga. Narximiz kelishtirib beramiz. Video chat. Endi bu yerda hozir yana qanaqa elektromobil bizda bor? Shuni ko'rsatib o'tsangiz. Bizda hozir BYD Yuan Plus flagship variantlari bor. Uni alohida ko'rsatamiz. Bo'ldi, ana shuni to'la ko'rsatib o'taylik. Boshlaymiz. Bo'ldi, mashina. Akajon, boshladik. Bu mashina haqida to'liq ma'lumotni berib o'tiring bir boshdan. Markasi qanaqa? Xarakteristikasi? Bo'ldi. Bu mashinamiz BYD Yuan Plus flagship varianti. Hozir tayyor, nalishda bor. Bu ham naqdda bor, ha? Bu ham naqdda bor, tayyor turibdi. Keladilar, o'zimiz yaxshilab ma'lumot beramiz, narxlarini ham chiroyli qilib beramiz. Misol uchun ko'plar qiziqishadi. Endi kredit masalasi, bank qilib kelsa, hozir qarang-da, shunaqa o'qib qoldim men. Banklar elektromobillar uchun 0% 36 oygacha kredit beryapti deganda. Kredit berishadi. Demak, borib, sizdan shartnomani olib, bu yerdan kelib, bankdan borib kredit qilib o'tkazib kelsa, muammosiz, pulsiz bo'ladi. Ko'ringandan olib ketishadi, ha? Ha, bank orqali, lizing orqali qilsalar bo'ladi. Bemalol muammosiz. Sizlarga pul ko'rinsa bo'ldi, muammosiz. Ha, muammosiz. Mashina olib ketsalar bo'ladi. Faralarga ahamiyat qarating. Faralar gallagan, faralar qo'yilgan. Har birta qoshiga alohida chiziqlar tushirilgan. Buni yaxshilab ko'rsangiz bo'ladi. Bizda ham zo'r xullas. Shunda oldindan qaraganda BYD ni asosiy vishkalardan yana bittasi o'sha Dragon Face dan foydalangan. Mana o'zining markasi, oldida kamerasi bor. BYD ni boshqa markalar ham bizda bormi? O'z kirib kelish kutilyapti. Xudo xolasi kirib kelish kutilyapti. Bundan bitta pastroq variantlari xudo xolasi o'zlaridan yana kirib keladi. Arzonroq variantlar kirib keladi. Xudo xolasi kanalimizga kelsa ko'rsatamiz ularni. Xudo xolasi. Buni oldida 360 gradli kamerasi bor. Hozir salondan kirib ishlashini kameralarni ham alohida ko'rsatamiz. Ko'rsatamiz. Orqa vidlarni bir ko'rib qo'ying. Orqasini tutaylik. Marhamat. 360 gradli kamera mana bu yerda ham turibdi. Marhamat. 360 gradli kamera. Bo'ldi. Orqa bagaj knopka bilan ochiladi. Bu GM'dan ancha farq qiladi-ya. GM'dan ancha farq qiladi. O'zlar ochiladi. O'zi ochiladi. Bu yerda narsalarni qo'yish uchun alohida bu ham qattiq qo'yilgan. Salondan bitta ko'rsatib ketaylik shu yerdan ham. Ha, buni bunda olib qo'yamiz. Saloni keng. Hamma komplektatsiyalar bor. Bu yerda zaryadchiklari bor, bu yerda nasoslari bor. Bu zavod kelgan hamma. Bu zavod ko'p hammasi. Ahamiyat qaratish kerak. Bu yerda mikrofoni ham bor. Karaoke qilsa bo'ladi. Oho. O'sha o'zbek karaoke vatani Yaponiya ham shunda? Xitoy. Xitoy, Yaponiya xullas. Xuddi shunday hammasi. Bu o'zini klesi. Mashina bu bilasiz elektromobillarda zavodskoy zapaskasi bo'lmaydi, qo'shimcha balon bo'lmaydi. Zavodskoy zapaskasi yo'q. Xo'p. Bunda nima? Bu klesi, bu quyasiz, bu avtomatik ravishda o'zi boradi, o'zini yopadi. Ko'rsatilgan. Teshigini avtomatik ishlatilishi ko'rsatilgan ekan. Ha, ko'rsatib berilgan. Endi buni bagajini yopamiz. Qanaqa? Mana buni bosaymi? Ha, o'shani bossiz o'zi yopiladi. Oo, GM nima deyapti GM? Saloniga o'taylikda, ichkaridan ko'rsatib, qolgan ichkari davom etamiz. Saloniga. Obunachilar, salon ichiga o'tiramiz. Juda ham zo'r.
Bu ya monitorlik. Monitor. Birinchi o'rinda monitorga qaraylik buni. BYD'ning asosiy fishkalaridan yana bittasi monitorida. Ha, bu monitor 90 gradusga aylanadi. Xohlagan tarafga qarab ligrovka bo'ladi. Xohlagan tarafga ligrovka bo'ladi. Android monitor qo'yilgan. Bemalol ishlatish imkoniyatlari bor. Shu yerda bitta 360 gradusli kamerasini ishlatish jarayonini ko'rsatib ketingda. Bu 360 gradusli kamerasini ishlatishni ko'rsatamiz. Shunda zadning o'qamiz orqaga. Ha, bemalol ko'rsatib. 360 gradus ko'rsatib turibdi. Bu hozir orqa zadni. Bu orqa taraf zadni vid. Bu yon tarafi. Yon tarafi. Mana bu polni tepadan. Tepadan ko'rinishi. Bu endi hamma kameralar bitta bir jamlangan variantida bu. Ha, xuddi shunday. Juda ham xullas, bu taraflama juda ham zo'r. Juda ham qulay bo'lib turibdi. Bu yoqda ko'rsangiz bo'ladi, tablosi. Qaysi skorusda turganini ko'rsangiz bo'ladi. Mana orqaga o'tdi. Zadiga, ha. Endi mana neutralga o'tadi. Nech foiz zaryadkasi turgani, nech foiz? Hozir 80% turibdimi? 80% turibdi, 407 km yuradi. Ha, sredina 407 yuradi. 407 km yurib beradi. Juda ham zo'r. Mashina endi bu ham juda yumshoq, bitta barmoq bilan aylantirsa bo'ladi. Rul juda ham yengil. Juda ham yengil. Bunda ham kurs kontrollari bor, klimat kontroli boshqarish qurilmalari. Bu 3 xil rejimda bor bunda ham. Ya'ni sport rejimi bor, normal rejim bor, ekonom rejimi bor. Mana shu yerdan hammasi ligrovkasi bo'ladi. Ligrovka bo'ladi, ham bu tarafdan ham bo'ladi. Mana bu yoqdan, bu yoqdan o'zgartirsalar bo'ladi. Xullas, funksiyalar juda ham ko'p. Funksiyalar juda qulay. Keyin birinchi o'rinda ahamiyat qaratish kerak bu sidenalariga. Sidenalari o'z avtomatik ravishda orqaga, oldinga bitdi. Mana uni o'z knopka bilan bo'ladi. Ha, keyin bu mana pastga tushirish imkoniyatlari bor. Mana orqaga qaytish. Orqaga. Bu knopka bilan hammasi. Keyin tepaga ko'tarsak ham bo'ladi, pastga tushirsak ham bo'ladi. Keyin bunda aqlli miya qo'yilgan, mana bu yoqda saqlanib qo'yish imkoniyatingiz bor o'zingizga. Saqlab qo'yish, ha? Saqlab qo'yasiz, o'zingizga kerakli nasrokiga o'zi keladi. Siz o'tirasiz, o'zingiz vesingizni bilgandan keyin avtomatik ravishda o'zi moslashadi. O'sha qanaqa qo'ygan bo'lsangiz tanlab, xuddi o'shanga boradi. Eslab qolish xususiyatlari bor. Xo'p, juda ham xullas mashina gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bunda e'tibor qaratsangiz bo'ladi. Bunda kobrani boshidan foydalanilgan. Juda ham zo'r viddan foydalangan shu yerda ham. Chiroyli. Endi bir tepalarini panoramani polni ochib ko'rsatdingmi? Panoramasi o'zi ochiq ekan, qarasangiz bo'ladi. Bu oxirigacha juda katta. Oxirigacha. Splashni panorama qilingan. Endi knopka bilan ham bu knopka emas, bular hammasi sensor. Sensorlar ochilyapti. Datchiklik bular sensor, ha. Ha, sensorli hammasi. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Tashqarini tomosha qiling. Bo'ldi, yopiladi. O'zi yopiladi. Zo'r, juda ham zo'r. Bunda narx qanaqa? Narxlari xudo xolisi kelishilgan holatda narxini 40 ming dollar qilib beramiz hozirgi aksiya doirasida. 40 ming dollar qilib beramiz. Endi Sardorbek ko'z kanalidan kelsa, xudo xolisi kelishtirib xudo xolisi sizga qilib beramiz. O bu narsalar ekranda shunday nomerlar turadi. Telefon qilib, boshqa tushunmagan nimadir joylaring bo'lsa, so'rab bilish lozimku. Bu mashina hozir zaryadga 220 dan necha soat turadi? Qancha probeg? Shular haqida ham yana bir to'xtalib o'taylik, hammaga qiziq bu ma'lumot. Ha, uyga zaryadga qo'ysa bo'ladi. Biz o'sha biz kompaniyamiz o'z zavod tomonidan beriladi. 2 xil zaryadchik qo'shib beriladi. Xo'p. Ya'ni o'sha zaryad bitta zaryadka bilan, ya'ni uyda qo'yish uchun bittasi stansiyalarda qo'yish uchun, ya'ni oldida bor bunda ham o'sha bistrey zaryadkasi. Tezkor quvvatlash. Tezkor quvvatlash. Ha, o'sha stansiyalarga qo'yganda uzog'i 1 soat, 2 soat oralig'ida to'ldirish imkoniyatlari bor. Agarda uyga qo'yadigan bo'lsa 7 soat, 8 soatda to'ladi. Uyimizda 220 volt oddiy tokga qo'shib qo'ysak 7-8 soat. Bu yurish qanaqa probegi? Bu bitta zaryadka bilan 505 km yurib beradi. 500 km'dan oshiroq. Ha, 500 km. Bu 220 bilan stansiyada qo'yganda razinsa bormi qanaqadir? Yo'q, razinsasi bo'lmaydi. Probegida. Yo'q, probegida ham farqi bo'lmaydi. Farqi yo'q, aniqmi? Ha, bu yoqda uyda zaryadka qo'yganimizda o'sha kam voltda zaryadka olganini hisobiga sal sekinroq to'ladi. Tokni kamligi sababi. Ha, tokni kamligi sabab. Keyin buni ahamiyat qaratish kerak, juda aqlli miya. Zadniyga urganimizda, mana zadni ko'ramiz, mana oynalari o'z avtomatik ravishda siz qanday qarasangiz, sizga qarab moslashadi. Mana bu oynalar, ha, oynalari sizga moslashadi. Mana datchik sensor. Hammasi sensorli. Hozir sizga nima deganmiyapti? Prosta ko'zingizdan qarayapti-ya? Ha, men qarashimga qarab burilyapti mana. Gap yo'q, juda ham yana burilyapti. Keyin bunda yana bitta aqlli miya qo'yilgan. Mana oynasini ochilyapti. Oynasini qo'lingizni qo'yib tursangiz, oynasi yopilmaydi. Oxirigacha qo'ying. Qo'ymaysizlar. Shunaqami? Ha, mana. Oxirigacha. Oxirigacha ushlab turing. Ha, qaytaraveradi bo'ldi. O'zi qaytaraveradi. Juda aqlli. Ya'ni bu bolalar bilan ketayotganda bu xavfsizlik, xavfsizlikni ta'minlash maqsadida qilingan.
Xudo xolasa kelsa telefon qilsin, hali ichida. Mana ichida bor, xudo xolasa o'zimiz chiroyli qilib beramiz. Pul kuschatda ko'rinishi bilan xarid etishlari mumkin. Qilish imkoniyatlari bor. Xullas, xudo xolasa buni endi boshqa elektrokarlar ham Chana Motors'ga kelish kutilmoqda ekan. Kelib, xudo xolasa kelishidan to'liq videoroliklarni chiqaramiz. Hozir borlari mana shular. Ekranda nomerlar obunachilar telefon qilib bemalol kelib, adresimiz mana Sergeli, bu tarafimiz mashina bozor, bu taraf Qo'yliq yo'li. Kalsavoyda turibmiz, adashmasam. Kalsavoyda turibmiz. Endi telefon qilsa, lakasa tashlasam muammo emas-da. Muammo emas, o'zimiz yaxshi yo'llarni tushuntiramiz. Keladilar o'zlari. Ko'rib, haydab turib bemalol. Ha, baholasa. Endi ko'plar mali bu ishqibozlar mali bu haydaydigan akalar bir haydab ko'rsin mashinani. Yoqsa pulni sanasini haydab ketsin-a. Yoqadi, haydab ketsa bo'ladi. Xullas, sizga rahmat ma'lumotlar uchun. Shunchalik bizga e'tibor qilib, qo'ldan kelgancha hamma ma'lumotlarni tushirdingiz. Obunachilar, nomerlar shunday turibdi. Kommentariyada nomerlarni qo'yib qo'yaman, telefon qilaverasizlar. Hammaga omad do'stlar, qo'ldan kelgancha obzorchani tushuntirib o'tdik, narx-navolari hammasini. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Akajon sog' bo'lasiz, charchamang. Yaxshi kunda ko'rishaylik akajon.